Har gapda o'ylamagan kim. Seni mana agar olib kirib qo'ying, eshitding. Qisqacha qisqar. Ali qilaverma, aka, urushyapti, ha. Nima qilyapsan? Orqa qayta Anvar Sanev eshitamiz. Sitorani qo'y, uch kishimiz-ku. Ayollar qo'shig'ini qo'y deysanmi? Ayollar qo'shig'ini eshitayotgan ayal, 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 ayal. Mana o'ynayman. Oy yuzli, oy yuzli qalam qoshligim. Emanim, emanim go'zal yoshligim. 18ga kirgan yoshligim. Qaydasan, qaydasan, qaydasan sevgilim? Qaydasan, oy yuzli qalam qoshligim? Oldimda, orqamda, jo'mbashimda turg'un hammasi tuk-tuka, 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 tuk-tuka. Shahboz bir dedi. Bir. Ko'ting kir. Kurishga dedi. Kirishga. Ering ketdi urushga. Olti dedi. Olti. Pichoq dedi, bo'l. Ha, pichoq dedi. Pichoq. Ko'ting haligi. 11 dedi. 11. 12. Kuylab yana o'ylamagan kim? Emanim, emanim, emanim yoshligim. 18, 18. Men Petersendan ber, tashirligidan beraman. Qaydasan, qaydasan, qaydasan sevgilim? Endi o'ynayotgandim-ku, hali jo'qqanim yo'q edi. Qalam qoshligim. Emanim, emanim go'zal yoshligim. 18ga kirgan mani yoshligim. Qaydasan, qaydasan, qaydasan sevgilim?